Ko'pchiligingiz shu ko'ylagimizni обзор ini so'ragan ekansizlar, qizlarjonlar. Shuning ichidan bitta обзор sizlardan aylansa, o'zim sizlarga chiroyli qilib обзор qilib beraman. Yeng qismlari juda ham shunaqangi chiroyli qilib manjetli qilingan, rezinkalari qisib tashlamaydi qo'linglarni. Shunaqangi кружева lari ham bo'ladi. Oldi qismi ham кружева qilingan va chiroyli qilib Swarovski toshlar bilan bezatib qo'yganmiz. Qattimgina bo'lib turadi va oldida shunaqangi tugmachalari ham bo'ladi. Ikki chetida shunaqangi cho'ntaklari bor. Maza qilib kiyib yursanglar bo'ladi. Pastki qismlari qo'sha etak bo'ladi, qizlarjonlar. Umra, haj safarlariga bemalol olib kiysanglar bo'ladi. O'zimizni chilla issiq havolarda ham maza qilib kiyishga arziydigan ko'ylaklardan juda ham chiroyli расцветка larda olib kelib qo'yganmiz. O'zim kiyib olganim shunaqangi изумрудный колокольчик gulli ranglaridan bor. Qizlarjonlar, juda ham нежный bo'lib turadi ustinglarda va bu yoqda shunaqangi розовый gullari bor. Rosa ham chiroyli va нежный ko'rsatadi sizlarni. Shunaqangi шампанский расцветка si bor. Bu yoqda полностью shunaqangi изумрудный расцветка si bor. Xohlasanglar, горошка bor. Buni oldi qismini boylab olsanglar bo'ladi и bunda замочка li bo'ladi. Полностью shunaqangi кружева qilingan va Swarovski toshlar bilan bezatib qo'ygan. Bu yoqda mana горошка ni shunaqangi tugmachali varianti ham bor, qizlarjonlar. Juda ham chiroyli bo'lib turadi ustingizda va shunaqangi yoqut расцветка larda ham olib kelib qo'yganmiz. Razmerlarga keladigan bo'lsak, 36 dan 52 gacha turk razmerida, 6 qo'shsanglar, o'zbek razmeri kelib chiqadi. Narxlari ham rosa ham hamyonbop. Atigi 350 ming so'mdan original Belladonna ko'ylaklarimizni faqatgina Era Fashion Optim do'konimizdan xarid qilib olsanglar bo'ladi. Shuning uchun ham hammanglarni o'zimizning do'konimizda kutib qolamiz. Kela olmasanglar, butun O'zbekiston bo'ylab доставка qilib beramiz.